Necha yoshsiz? 19. 19. Qachon uylanasiz? Uylanganman. Yuragim, senga rahmim kelib ketdi. Bitta siz qolib ketdingiz endi o'rtada. 2006. Qachon uylandingiz? 1 yil bo'lib qolibdi. 8-oyda. Yuragim, senga rahmim kelib ketdi. Necha yoshsiz? 19. 19. Qachon uylanasiz? Uylanganman. Yuragim, senga rahmim kelib ketdi. Bitta siz qolib ketdingiz endi o'rtada. 2006. Qachon uylandingiz? 1 yil bo'lib qolibdi. 8-oyda. Yuragim, senga rahmim.